To'rtta joyga Dajjol kirolmas ekan. Makkaga kirolmas ekan. Sababi u yerda Allohning bayti bor. Uch saf farishtalar qo'rg'on qilib Makkani himoya qilishar ekan. Dajjolni kirgani qo'ymaydi. Ikkinchisi Madinaga kirolmaydi. U yerni ham uch saf farishtalar qurshov qilib Madinani himoya qiladi. Sabab u yerda Rasululloh yotibdilar. 10 mingdan oshiq sahobiylar yotibdi. Uchinchisi Quddusga kirolmaydi. U yerda Aqso masjidi bor. To'rtinchisi Tur tog'iga borolmas ekan. Misrni Sinay yarim orolida Tur tog'i bor. U yerda nima bor? Hech narsa yo'q. Quruq tosh, tog'. Nima mo'tabarligi bor? Nega Dajjol kirolmaydi? Nega u yerni farishtalar qurshov qilib Dajjolni qadamini kirgani qo'ymaydi? U yerda nazar bor. Robbim menga jamolingni ko'rsat dedilar. Kim? Musa alayhissalom. Nazar tushgan. Nazar tushgan joyga yomonlik yetmaydi, azizlar. Nazar toping. Yurtni, xalqni, elni nazarini toping. Yomonlikka giriftor bo'lmaysiz.